Maxus TV barcha yangiliklar birinchi bizda, keyin boshqalarda. Voy bola, obaki dondondan yeb. Bizni arabada sayr qilish xohlamaysanmi? Aziz do'stlar, sharsharani tagidan yana sizlarga premyer efirdamiz, aziz do'stlar va hammaga alangalik salom. Bazaga joylashganimiz yana 10 kun bo'ldi. Ochlikka ham, to'qlikka ham chidab turibmiz. Yaxshi yurak faoliyati yaxshi, hammasi zakirli. Sog' bo'linglar, uchrashguncha. Kimbala, ay, kimbala. Aziz do'stlar, daraxt ekish kerak mana, daraxt. Daraxt eking, aka. Daraxt qancha ko'p eksangiz, kislorod shuncha ko'p bo'ladi, azizlar. Qarang, atrofimizni hammasini. Hammasiga mana archalarni ekib chiqyapti mana. Atrofdagilarga mana, arqada mana qatorasiga onalarni hammasini zikkamiz. Sog' bo'linglar. Vohalarni yov kezganda bir ajib his bor edi menda. Chappar urib gullagan bog'im, o'par edim vatan tuprog'im. Shoirlardan tinglab hikoya, o'sar edi eshonda g'oya. Jilovlanib oqayotgan zilol suvga qarab bahr diling ochiladi. Ha do'stlar, bu zilol suvlar esa Sankt-Peterburg yuqori tog' qismlarida. Vaqt ajratsalaring, o'zlaring sog'liklaringni o'ylasalaring, aziz do'stlar, keling va dam olib keting. Daraxtlarning uforini men sizga ayta olmayman. Juda chiroyli daraxtlar. Bahorning. Молодец. Allohning bir mo'jizasi-da mo'min. Qarang. Oh, bahor eritib olyapti meni. Sog' bo'l, kim mas'ullar? Ko'rinyapsizlarmi? Assalomu alaykum. Hamma barqon, salomatma, tinchma gruppadagilar. Momonovlarga jo'tibsan. Bir yomg'ir yog'di, hamma qo'yiverdi. Mana hamma yig'ilsin, bir shashlik o'tdi, shashlik qo'llik qilaylik. Momaga borib, kassaga tig'iyimsan, tig'layot. To'lmaydi g'or bor-ku, katta kassa u. To'lmaydi, hech qachon to'ldira olmagan. Dadam ham to'ldira olmagan uni. Ketibra ichkariga borib $1000 $50,000 dedim ketar. Sattojlar yig'alaylik, 90-lar uxlab qolmangizlar. Kim bora? Assalomu alaykum hurmatli sinfdoshlar, uydan chiqolmay jotganlar. Agar siz shashlikka pulingiz yetmasa, biz sizlarga xilibni o'zidan shashlik qilib beramiz. Agar islomdan kutayotgan bo'lsalar, banki yo'q bo'lar edi, bankini o'sha soatda badarga kelgan to'g'ri jiyaniga. Hamma pullaringni shunday yig'inglarda juda katta. Bir qanaqa ballarsizlar, yig'ilmaysizlarmi? Hayot o'tib ketaveradi. Hali ko'tingni o'stirib turmay qolgan paytda keyin kelasan. Ha, bizlar salomatman, tinchman, choy olganingizlar shashlik kerak emas. Hurmatli mana piyoz ekan oshnalar. Sen qanday foyda qilasan? Dariga pul ber, xoshbaqqa ber, suvga ber, o'taqchiga ber. O'taqchiga ber. Bera-ber. Battar bu. Alayim barqa, piyazdan boyib bizni tanimay ketgan. Yamonchi. Не в подарок 500 eskimi, salomat bo'lmirim, uzoq bo'lsin. Qarib, qartayib, tishlaring tushib, quloqlaring eshitmay, ko'zing ko'r, unda ko'rmay, bo'lib yurgan degani-da, salomat bo'lsin, davay, bratan. Maxus TV kanalimizga obuna bo'lishni va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang.